Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib boradigan aka ukalar. Qo'y chorva ishqibozlari, mana bunday gigant sovliq ishqibozlari. Akalar, bugun videoni erinmasdan oxirigacha kuzatib borib turinglar. Xudo xolasa qo'ylar haqiqiy gigantlarni, zo'rlarini, haqiqiy bo'ladiganlarini olib kelganmiz. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib, videoni boshidan like tirs bosib, kanalda yangilar obuna bo'lib turaverasizlar. Xudo xolasa qo'ylarni sovliqlarni zo'rlarini chiqarib berishga harakat qilamiz akalar bugun. Bo'lmasa videolarimiz boshladik. Videolarimizni Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib boryapmiz. Bugungi sanalarimiz 11-aprel, haftaning shanba kuni. Hammamizga qutli muboraklik kelsin deymiz. Video syomkalarimiz boshladi. Akalar, bugungi bir 3-4 partiya qo'yiladi zo'rlardan bor. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Oxirida ona bolani o'tayam noyobidan bor. Oxirgi partiyamizga qo'yib beramiz. Birinchi partiyamizga soni 5 dona. Sovliqda o'ta go'zallaridan jonivorlar. Mana sovliqlar qaranglar. O'ta ham noyoblaridan 3 dona sariq, 1 dona mana kashtanni qarang. Toza yuzga yuz разрез lar o'ta kelishgan jonivorlar. O'ta ham noyoblaridan. O'ta kelishganlardan, zo'rlardan. Zo'rini boqaman, zo'ri kerak, yosh kerak degan akalarimizga xudo xolasa tavsiya qiladigan joylardan keldi jonivorlar. O'ta ham chars variantlardan akalar. Qo'ylarimiz ozgina sho'xlik qilyapti akalar. Qo'ldan kelgancha sizlarga chiroyli qilib obzor qilib berishga harakat qilamiz. Kam ko'ksini Telegramdan yozsalar, Telegramdan qo'yib beraveramiz. Akalar, qo'ylar yosh oylik o'tadigan bo'lsak, yosh oyligi mana mana bu jullik kashtanimiz bilan mana bu jullik sarig'imiz ikkov endi ikki tishga chiqardi. Qolganlari 4 tish, 6 tish. Mana bu qo'yimiz ham o'ta gigant jonivor, o'ta ham boshqachasini qo'yib turishini qarang. O'ta go'zallaridan, xudo qo'y uzunligini qarang. Jonivorni. Toza kashtanni yuzga yuzi. Mana tikka разрез, dumbalari birortasiniga osilmagan jonivorlar. O'ta ham go'zallaridan, boshqachalaridan. Inshaalloh bu sariq garbonisiga alohida ahamiyat berib qo'yamiz shu qo'yimizda. O'ta ham boshqacha narsalar xolos. Qo'ylarimiz ozgina sho'xlik qilyapti akalar. Videoda bo'ladigan xato kamchilikdan oldindan uzr so'raymiz. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bo'ylarini 85 плюс минус kelaverasizlar. 1-2 santimetr nari beri. Qo'ydi qulog'ini qarang. Jonivorni quloq. Quloq tashlashlari qarang. O'ta ham серьезный narsalar ekan akalar. O'ta ham boshqachalaridan. Laykni bosib videoni oxirigacha ko'rib turing. Narxlari o'ta yengil, xudo xolasa. O'ta ham arzon variantlardan qilib akalarimizga jo'natib поделиться qilib ko'ramiz. Dumbalarni qarang. O'ta ham go'zallarida. Xudo xolasa yemoq ichmog'iga uylaringga borganda bir hafta sinab olaverasizlar. Yeb ichishi o'ta ham zo'r. Xudo xolasa qo'ylarimizda nuqsoni yo'q. Bir hafta garantiyasi bor, sinab olaverasizlar. Yeb ichishiga, sog'ligiga, joniga o'zimizga ham garantiya yo'q akalar. Lekin jonidan boshqa hamma narsasiga sinovi bor mana. Qo'ylar yurishiga ham bir ahamiyat berib qo'yaman. Uzoqroqdan ham ko'rsataman. Sog'ligi o'ta sog'lom. Sog'ligini oling, ishonchligini oling. Xudo xolasa baraka topaverasiz qo'ylardan. Ularda bo'g'oz qisirlar keladigan bo'lsa, akalar, unisiga garantiya beramiz. Biz ham olib kelganmiz. Egalari buni olgan odamlarimiz bo'g'oz deb berishdi. Qo'ylar qarang. Mana jonivorlar. O'ta ham boshqachalar. Bo'g'oz qisirlik akalar 50 ga 50 olaverasizlar. Uni egasi bo'g'oz deb berdi. Endi biz sizlarga mana shu narsa deymiz. Uni bo'g'oz desak ertaga qisir chiqib qolsa, yo'q bo'lsam qisirga bersa ertaga bo'g'oz chiqib qolsa, anglashilmovchilik, xijolatchilik bo'ladi. Xudo xolasa mana shu narsaga olaverasizlar. Qo'ylar o'ta ham go'zal. Qo'chqorlaring bo'lsa, shundan qo'chqorni qo'shib qo'yasizlar. Zot yo'nalishiga o'ta ham kelaveradigan narsalar. Xudo xolasa zot qilib, seleksiya qilib ko'paytiraman degan akalarimizga kashtandan, arashandan, zo'ridan bo'lsin degan akalarimizga yetib keldi. Akalar, bu narxiga o'taman. Narxi beshalasini bir joyga olaman degan odamga hammasini bir joyga oling, 6 million 500 ming so'mdan ketaveradi akalar. Доставка larimiz Toshkentgacha bepul, non yog'iga kelishilgan holatda O'zbekiston bo'ylab bor, kelishamiz. Telefon qilsalaring ekrandagi nomerlarga 24 soat ishlaydi. 6 million 500 ming so'mdan kimga yoqqan bo'lsa, telefon qilsalaring ishlaringni bitirishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Aloqada bo'lib turaverasizlar akalar. Biz birinchi partiyamiz, ikkinchi partiyaga o'tamiz. Obunachilar, ikkinchi partiyamizga ham o'ta go'zallardan yetib keldi jonivorlar. Qo'ylarga bitta bahoni berib like tirs bosib qo'ying. Xudo xolasa 3 ikkita sariqni zo'ridan bu. Bitta mana bunaqa to'qlikni o'ta go'zalidan bu. Mana kashtanni qarang. Qo'ylarni turidan bu, xudo xolasa. Mana shu qo'yimiz ham qo'zi, xudo xolasa kashtan. Xudo xolasa 90 turadigan qo'ylar bo'ladi. O'ta ham go'zallardan, noyoblardan obunachilar. Laykni bosib tez nomerni terib aloqaga chiqavering. Narxlar o'ta ham yengil. Jonivorlar bir-biridan go'zal variantlarda obunachilar. Shoshiling mana, narxi arzon serxaridor degan variantlardan yetib keldi. Obunachilar biladi, bo'yi 80 plus minus kelaverasizlar. Bitta mana shu uni jun olingan to'xligimizni bo'yi 1.78 atrofida keladi, qolganlari 80. Xotirjam uraveradi 80 ni. Dumbalarni qarang. Tikkayri dumbadan hammasiniki ortiqcha osilib solib bo'lib ketadigan emas. Buni o'zi dirsillab turgan variantidan jonivor. Mana shu qo'yimiz ham qo'zi, to'xli variantidan. Ichida 2 dona to'xlisi bor. Qolgan mana ikkita sarig'i bilan chekkadagi kashtanimiz 4 tish, 6 tish. O'ta ham yosh narsalar. Xudo xolasa qo'y quvagani kelajagi bor narsalar. Oling mana, baraka topasiz. Xudo xolasa qo'y qilib ko'paytirib yuraman. Menda qo'chqorda zo'ri bor degan akalarimizga tavsiyani qilib qolaman. Dumbalarni qarang. Hammasi tikkayri dumbadan, qorinliq-qorinliq qo'ylar, jonivorlar. Olib borib mana yemga tashlang, xudo xolasa o'ta ham zo'r. Bolani ham haqiqiy dirsillatib beradigan variantlardan yetib keldi. Yemoq ichmog'iga uylaringga borganda bir hafta o'ylanmasdan hammasini silab olasizlar. Yeb ichishi, sog'ligi bir haftagacha garantiyasi bor akalar. Jonivorni qarang, tikkayri dumba, razrez, o'ta ham go'zal. Mana sarasi qarang. To'ni toza qo'yiladi. Uchtasini yungi tayyor olingan. Endi uni ikkitasi o'zi to'laydigan variantdan jun olib qo'ysalaring ham bo'laveradi. Jonivorlar o'ta ham go'zallaridan. Xudo xolasa olsangiz chiroyli baraka topasiz. Bittadan like bosib, kommentariyaga Alloh fikrlaringizni qoldirib turasizlar. Kommentariyaga hech olmagan bitta olovcha bosib qo'ying, xudo xolasa kanalda rivoji uchun. Siz olmasangiz ham oladigan odamga xudo xolasa yetib boradi videolarimiz. Tezroq rekka chiqish uchun akalar. Bularni videoni qisqa qilay, narxiga o'tay. Bu yerda soni 5 dona bular ham. Beshalasini bir joyga olaman degan odamga obunachilar beshalasini bir joyga oling, 5 600 000 so'mdan ketaveradi obunachilar mana. Narxi arzon, serxaridor deydi shunaqasidan. Puli yengilidan kerak, lekin sifati kerak menga. Sal dalavaji bo'lsa ham sifati yaxshi bo'lsa olaveraman degan hoji akalarimizga tavsiyani urib qolaman. Xudo xolasa mana shoshiling. Tez ekrandagi nomerga telefon during. Xudo xolasa ishingizni qo'ldan kelgancha bitiramiz. Ichidan bitta ikkita tanlab olaman degan akalarimizga ham sotilaveradi, lekin kelishilgan holatda. 5 600 000 so'mdan dostavkalarimiz Toshkentgacha kelish, undan uyog'iga kelishilgan holatda telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bundan keyingi akalar qo'ydi bitta haqiqiy o'ta ham noyob va videoni oxirigacha ko'rib turing, laykni bosib. Obunachilar mana ona bola nima deyapti jonivor. Birdan laykni bosib qo'ying, xudo xolasa buni ma'lumotini berishib boshlayveramiz. Ona bolani o'ta ham go'zalidan, noyobidan qidirgan akalarimizga o'ta boshqachasida akalar, bolani qarang. Bola alohida tema, mana ona alohida tema. Bola qo'chqor. Dumba tikkayri dumbadan. Buni qarang. Bola ham pashti qo'y bo'lib qolgan, onaga yetib qolgan. Jonivor. Qo'chqormisan qo'chqor. Bolani o'ta go'zal berib qo'y. Uni onani yuziga alohida tema. Alohida bir baho berib qo'yamiz. Mashalloh. Xudoni qudratini qarang, jonivor. Qo'ydi qarang. Toza simjunni o'ta noyobidan junni qarang. O'zi to'laydigan variantidan. O'ta go'zallardan, Tiyanshan degan zotidan ekan. Dumba razrezlarini qarang. Mashalloh akalar, o'ta go'zalidan ekan jonivorni. Bitta laykka arsa, shaytigacha layk bosmagan bo'lsangiz, bitta layk tirs bosing hojaga. Buni narxi o'ta ham yengil. Xudo xolasa bizni kanalda umuman dollarda qo'y chiqmaydi. Xudo xolasa bu qo'yimiz ham so'mda kelgan, so'mga ketaveradi. Mana bolani alohida tema berib qo'yasiz jonivor. Onani bo'yi 85 ga yaqin. 83 chiqdi adashmasam o'lchadik, 83 chiqdi, 83 ga olaverasizlar. Mana bola o'ta ham katta bo'lib ketibdi jonivor, ko'z tegmasin. Bolani o'ta go'zal berib qo'yibdi. Taxminimcha bir 2,5 oylik atrofida, 3 oylik. 3 oylikka borib bormagan, lekin o'ta go'zal u. Dumbalarni qarang. Bir xilda tim qorasidan. Kashtamda o'sha 1 metr bo'ladigandan kerak degan akalarimizga. Qarang, o'ta ham zo'ridan garbonoslarga bir baho berib qo'yamiz. Quloq tashlashlariga jonivorni. Qarang, o'ta ham серьезный narsa ekan. Onasi buni jonivorni har qancha maqtasa kam. Buni oyoqlarini qarang, oyoqlarini. Mashalloh, buni qorinlarini qarang buni, qop-qorasidan. Bu yoq Tiyanshan degan zotni tozasidan 100% originalidan ekan. Mana quloq qarang mana. Quloqni lekin o'lchamadik. 19 atrofida kelaversa keladi, ja 20 chiqmaydi-yu, lekin 19 atrofida mana 100 alohida tema jonivordir. O'ta ham go'zalidan ekan. Mashalloh, akalar, bittadan layk turib qo'ying shaytiga. Xudo xohlasa buni narxi o'tayam arzon. Onasini narxida bolasi bekarga ketaveradi, xudo xohlasa. Shu bugungi videoga mana shu qo'zi bonus oladi. Yemoq ichmog'iga bir hafta sinovi bor. O'ylanmasa uylaringga borganda bir hafta sinov olasizlar. Mana bu qo'ydi. Oldi tomonidan ham ko'ring bir. Go'shtlarni qarang mana. To'ni tozasidan o'tayam zo'rdan. Tishini ham ochib qo'ying shaytiga. Realniy bo'lsin mana. Qo'ydi chorsligini qarang. Tishini ochikda qo'yimiz o'tayam chorslik qilyapti jonivor. O'ta yana. 4 tish. Endi 6-chisi chiqaryapti. Buni bola 2-chi bola. Xudo xohlasa yana bir 5-6 ta bolasini uzoq yil yetala olib yuraverasizlar. Jonivorni qo'ydi qarang. Odamni qo'liga tushmagan narsaga lekin bitta urgan bo'lsa turaverar ekan mana. Shu bola eplolmayapti shu qo'ydi jonivor. O'ta ham baquvvatdan ekan. Akalar buni har qancha maqtamasdan eng qiziq joyiga o'tay narxi. Hamma ish narxida buni. Akalar buni narxini dastavkalarimizni Toshkentgacha qilib 11 million 500 ming so'mga ketaveradi akalar. Jonivor. Buni onasini o'zini kamida 1000 dollarga bermaydi akalar bozorda o'zida ham. Bunday odamni qo'liga tushib qolsa, shunday bolasini ajratib, onasini o'zini 1000 dollarga umuman bermaydi. Dumbani qarang. Jonivorda tikkayri dumbani xaltalarda hali ham sut turibdi. Hali ham bolasi yemayapti onani. Mana bu bola ham kelajakda xudo xohlasa o'sha metr turadigan qo'chqor bo'ladi jonivor. Akalar 11 million 500 ming so'm bo'lsa, dastlabkilarimiz Toshkentgacha chiqarib beramiz. Ishqibozi qiziqqanlar telefon qilaverasiz ekrandagi nomerga 24 soat ishlaydi. Ertayu kech tinim yo'q xudo xohlasa. Laykni bosib kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Xudo xohlasa videolarni yana ham zo'rlarini qo'yiladi, o'ta go'zallarini, narxi arzonlarini chiqarib berishga harakat qilamiz akalar. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.